Yo YouTube, sizlar bilan sizlar tanigan Jasur MC. Bugun bizlar qanaqadir o'yinni o'ynab ko'ramiz. Simulyator o'yinlardan birini. Qanaqaligini bilmadim, lekin qanaqadir g'alatiroq ekan. What? Tushunmadim man xullas. O'sha bu to'lgandan 100% bo'lgan ekan, yoqaman. Ha, masalan, man o'yinga ham kirib oldim. Mening odamcham. Mana shunga. Mana tanishim. Ko'ra olinglar. O'yin ismini bilmayman. Bunga bunday kiramiz. Bu mening xonam. Kompyuterim bor, krovatim bor. Turamiz. Chiqamiz. Yaxshi xona ekan bu. Ko'ringlar. Endi chiqaman. Bu yoqda juda ham joy kam ana shu. Uchun kamerani to'g'ri qila bilmayapman. Ammo buni ko'ramiz. Qanadir narsa bor. Nima yozib chiqadi o'zi. Ishga kiramizlar. Nima 100% bo'ladi. To'g'ri, hozir. Xo'sh. O'tildi. Bu narsa juda ham qiziq. Mana shu joyda, chiroyli joyda paydo bo'lasizlar. Endi hozir yuramiz. Atrofni anlasangiz ham bo'ladi. Havo sharqaydaydi. Masalan, bu o'yin juda ham qotadi. Yaxshi aytishga bo'ladi. Navbatda kutib turamiz. Xo'sh, mana. Mana shu qulaylik, ana shunaqa joylar ham joylari bor mana. Mana daraxt, kattakon daraxt, bitta daraxt bor. Mana. Mana shu o'yinni juda ham qiynalib topganman. Topishga ancha vaqt ketadi. Mana shunaqa joylar bor, mana ko'priklar bor. Xuddi adashmasam kelajakka o'xshaydi mana shular. Zamonaviy o'yin bu. Postlarni qaranglar, hamma joy to'kda. Ha, shargani bor ekan. Uni samolyotga emasmikan? Nachillar, endi nima qilamiz? Hech biz. O'sha yana qanaqa o'yin o'ynay? Yozib qoldiringlar. Xohlasangiz o'rnatlar, yangidan Survivor qilishimiz ham mumkin. O'zingiz xohlagan o'yiningizni ayting. O'ynashga harakat qilib ko'raman. Aziz 100 kun Survivor qilib yashab qoling deyishingiz ham mumkin. Xohlagancha sizlar. Xohlagan o'yiningizni ayting, o'sha o'yinda 100 kun yashab qo'yish masalan, siz Minecraft deysizmi? Masalan, xohlagan o'yiningizni keltirib qo'ying. O'shanda xohlagan narsangizni aytgan shart bajarib ko'raman. Aytsam ekan, 100 kun Minecraftda yashab qolishmi, survival qilib yoki imperiya quraymi? Xuddi ekan, Nev Gamer kanalida chiqqan, o'sha chiqqan kanaldagidek men ham o'shanaqadek. Qilishim ham mumkin o'sha sizlar kommentariy yozib qoldiringlar. Va masalan, va obuna bo'linglar. Men yaxshi o'zimni eng yaxshi ko'rgan joyim ham kelib oldim. Bunaqa bora bormaydi. Bu yer sayyorasi bor, dirijabllar. Bu tarafda hozir narsalar bor. Javohir, men chet tiliga tushunmayman. Yana bitta yaxshi ko'rgan joyi bor bu tarafda. Tezroq yugur. Mana masalan yaxshi ko'rgan joyi. Orolning u tarafida. Yoqda. Aytishim mumkin emaslar. Hozir buni ko'raman. Opa. Nima? Ya. Ne bo'lmayapti? Hammasi nima bo'lmadi. Mana. Sizlarga ko'rsatdim. Mana. Shular men bu yerda qiziqroq g'ayrioddiy joylarda yuraman. Va o'sha qog'ozga kommentariy yozib qoldiringlar. O'shanda xohlagan aytgan bitta shartingizni bajaraman. Ha, bir kishi. Mana hammangiz yozmang. Hammangiz bir kishini fikriga qo'shilinglar. Mana shuni ekan, bir ko'p kishingiz yozib, masalan, bir kishingizni orangizni tanlab olaman. Keyin esa yangi boshqa videolarda esa o'sha kommentariyadagi mana shu videoni kommentariyadagilarni tanlab olaman bittasini. Nima bo'lmasa tug'ilish joyi. Sizlar gapdan chalg'masligimiz kerak. Men aytgan gapni yozib qoldiringlar. Ko'ryapsizlar. Men aytgan gapni, men sizlarga aytgan gapimni o'ylab ko'ringlar. Hozir yozinglar, farqi yo'q. Любой chasiga yozinglar. Sizlarning orangizdan bitta eng yaxshisini tanlab olaman va o'shani masalan o'shani albatta yashab o'taman. Tirik qolaman. Xohlasangiz o'lmaslik. Bir marta o'lding, keyin ikkinchi marta qayta turmaslik. Shuni o'rnatasi hardcore qilishimiz ham mumkin. Arkadaşlar, bitta obunachim yozgan ekan. Urumchidan poyezddan qoch degan serialimiz ham bor. 6-qismi 6 edimi, 5 mi? O'sha xolos, o'sha qismi hozircha to'xtatiladi. U masalan, Minecraftimiz Minecraft qotib qoldi juda ham. Buning uchun masalan, Minecraftni tozalashga to'g'ri keldi. Masalan, Minecraft o'chirib tashladim, boshqa qaytadan oldim. Masalan, o'sha eski Minecraftdagi qatnashgan masalan, NPClar yangi qismida qatnashmaydi. Masalan, men yangi serial ham olyapman. Oti, masalan, otini aytmay turaman, sir bo'lib qolsin. Lekin yaxshi bo'ladi. Ammo o'sha men o'sha serialning bosh harfini aytaman. M'dan boshlanadi. Xo'pmi, bo'lmasam mana ketdik. Go. Shuncha joylar bilan ko'rsam, juda katta joy. Xarita, karta bor, to'nda anaqa narsasi bor. Bundesdami rul, штурвал. Harakatmi? Ha, harakat. Salomlashamiz. Sakrash, tezroq yugurish. Smaylar. Va bu uy hayvoni rasm tushirish. Nima so'rasham bilmadim. Bu uy. Bu nimada bunisini ularni tushunmayman o'sha buncha narsaga. Mana bu o'sha narsacha. Mana bu narsalar. Eng muhimi karta. Mana o'sha ko'rincha mana sakra, sakra, sakra. Oshib ketgan. Boshqa nimalardan almashtirib. Videomiz shu joydan nihoyasiga yetadi. Va mana shu advanced sizlar yaxshi bo'ldik. Videomiz shu joyda tugadi. Xayr.